Oh, hidlaringdan. Jo'ra, man ham bir aroq ichib ko'rsammi deyapman. Aroqni kimlardir ichsa mol o'xshaydi, kimlardir ichsa cho'chqaga o'xshab qoladi. Shu man ham qaysi hayvon o'xshashimni bilishim kerak, bir sinab ko'rishim kerak. Nima deysan shunga? Ko'tarolmasang-chi? Bir sinab ko'ray, qani bu qaysi hayvon o'xshashimni bir savol, qani man ham bir. Ket, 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 aka, oxiratingizni o'ylang yo'q. Ko'nglim. Aka, man o'g'ilmachaman-ku, jonim akam. Qo'y. Sug'uylar qaytib san bilan ichmayman. Uyingga qo'yay. Jo'ra, qanday, yaxshimisan? Yana sanmi? To'xta, kelma yonimga, lekin bir nima bilan urib o'ldiraman o'zim. Ha, nima bo'ldi? Nima qildim man? Bilmaysanmi nima qilganingni? O, shu nima qilganim esimda yo'q, jo'ra, kecha nima bo'ldi o'zi? Man qanaqa hayvon bo'ldim, nima bo'ldi? Sandaychin hayvon bu dunyoga yo'q ekan. Sen topilmas bir mavjudot ekaningsan. Kelma lekin yonimga, bir nima bilan solaman. Ha, jo'ra, man to'xta, bir salom alik. Kelma billat lekin yonimga solaman o'zi.